Adidas firmasini ofisidamiz, O'zbekistondagi. Mana ko'rishingiz mumkin. Biz gumbazimiz tayyor qilyapmiz. Xohlasa bitgandan keyin videolarni ham qo'yamiz. Borishingiz mumkin, tezlashtirilgan videoda qo'yilyapti. Qizil gumbazimiz. Bolamizga baxtli bo'lsin. 2 yosh, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani Shurak mahallasiga qo'yib berdik. Bog'liq juda go'zal bo'lyapti. Bitgandan keyin rasmlarini ko'rasiz. Mana o'rik gullari qo'yib chiqyapmiz. 65 ta o'rik gul ishlatdik. Oychali, yulduzchali, svetlilardan ishlatdik. Qizilda mana balandligini hozir ko'taramiz. Xudo xohlasa mana ko'tarilyapti. Tepasida Adidas firmasini logotipi turibdi, ko'rsak. Ikki yosh baxtli bo'lsin. Mahkamlash jarayonlari, oxirgi ishlarimiz mana tayyor holatdagi ko'rinishi. Qizil yo'laklari bilan turibdi mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 536 56 53 nomerlariga aloqaga chiqasizlar. Kattaqo'rg'on tumani Uyshun mahallasida yashaymiz.